Vallahi qaniydi tezroq. Jak подписка bo'lib tashlasaydim. Biz ushbu haqida. Men aytib status. Yo, hammaga salom. Master Developer kanaliga yana bir bor xush kelibsizlar. Darsni davom ettiramiz. Xo'p, qaranglar, o'tgan darsda qanday qilib Pythonda o'rnatish hamda Visual Studio, ya'ni kod editorda o'rnatishni ko'rib o'tgan edik. Bugun birinchi bo'lib o'z dasturingizni olib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi, ya'ni hamma dasturchi boshlayotganda, ya'ni shu so'z bilan boshlaydi, ya'ni hello world so'zi bilan boshlaydi. Bugun sizlardan nimalarni ko'rib o'tamiz, ya'ni oddiy Visual Studioda qanday qilib fayl yaratish, uning ichida qanday folder, qanday qilib dasturimizni ishlatamiz va hokazo shularni ko'rsatib o'tib beraman. Boshladik bo'lmasam, qaranglar. Birinchi qiladigan ishimiz, kelinglar, oddiy bir рабочий stolda yoki boshqa joyda bir fayl yaratib ko'raylik. Aytaylik, misol, papka qilaylik. Bu papkamizning nomini kelinglar Python nima deylik? Misol lesson deylik. Python lesson deymiz. Mana biz papkamiz, oddiy papkamizni yaratdik. Endi nima qilamiz? Biz Visual Studioni albatta ochib olishimiz kerak. Ya'ni Visual Studioni poisk qilib mana ochib olamiz. Nima qilamiz? Kelinglar, shuni birinchi usulni ko'raylik. Nima qilaylik? Bitta fayl, bitta открыть papka. Ya'ni nima qilamiz? Tak. Mana bizda Python lesson turibdi. Shuni открыть qilamiz. Mana ko'rgandek, bizga nima qildi? Python lesson faylimizni bizga mana ko'rgandek Python lesson faylimizni ochib berdi. Ya'ni o'zimizni papkamizni yaratib ochib berdi xullas. Endi qaranglar, bu birinchi usul hisoblanadi. O'sha qilib tevada fayl qilish uchun birinchi usuli bo'ladi. Ya'ni bu usul qiyinroq usul. Ikkinchi usuli bor, ya'ni nima qilasizlar? Oddiygina bir papkani bosib turasizlar. Mishkani ustida bosib turib, oddiy shunday kelasizlar-da, ustiga tashlab qo'ysanglar, xuddi shu faylni xuddi shunday ko'rinishda yana ochib beradi. Shu oddiy shunaqa usullari bor. Qaranglar, biz nima qildik? Oddiygina faylimizni, folderimizni yaratib oldik. Endi buncha kelinglar, endi qanday qilib Python fayl yaratishimiz mumkin yoki boshqa narsalar yaratishimiz mumkin bo'ladi. Oddiygina kelamiz, oddiygina bosib turib, maytda mana bizda qarab ko'rib turganimiz ikkita bo'lim turibdi. Tevada sal yaqinlashtiray. Mana ko'rgandek, maytda ustiga ham bosib turganmiz, sizda fayl turibdi, ikkinchisida sizda papka turibdi. Ikkita bor. Bizda nima qilamiz? Misol uchun sizlar oddiygina bir yana shu faylning ichiga folder yaratmoqchi bo'lsangiz, oddiygina bosasizlar. Misol uchun yana Python ishlarida buning ichiga nima qildi? Bizga yana papka yaratib berdi. Bizga yaratib berdi papka. Misol uchun biron bir fayl yaratmoqchisizlar. Misol uchun aytaylik, biron bir doc qiladigan bo'lsak, bizga nima qildi? Doc faylni mana bizga yaratib berdi. Buning ichida Visual Studio ichiga har xil fayllarni yaratsa ham bo'ladi. Misol oddiy bir text fayl yaratsa ham bo'ladi. Misol text.txt qilamiz. Misol oddiy text fayl yaratib berdi bizga. Shunaqa qilib, xohlagan formatdagi fayllarni yaratish ham mumkin bo'ladi. Endi qaranglar, endi biz nima qilamiz? Hozirda biz Python faylini yaratamiz. Qanday qilib yaratish mumkin? Qanday qilib uni ishga tushirish mumkin bo'ladi? Kelinglar, shuni qilamiz. Bular bizga kerak emas hozircha. Bularni udalich, bularni ham o'chirib tashlaymiz battan. Kerak emas. Tak. O'chirib tashlaymiz. Qanday tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Endi kelinglar, shu oddiy shu Python lesson ichiga oddiy bir Python fayl yaratib ko'ramiz. Kelinglar, main. Nima uchun main deb sanat qilyapman? Main degani bu asosiy degani, ya'ni inglizchada kimdirlar biladigan bo'lsa, main bu asosiy degan ma'noni anglatadi. Endi nima qilyapmiz? Misol uchun bundan oldin ko'rdik, doc qildik, ya'ni oxirgi nuqtadan keyin biz qanaqa fayl yaratayotganimizni dasturga aytib o'tishimiz kerak. Misol uchun doc bo'lsa .doc, misol Excel bo'lsa .excel, va hokazo shunaqa yaratishimiz mumkin. Endi biz
bu dasturga Python fayl yaratayotganimizni tushuntirib o'tib ketishimiz kerak. Ya'ni nuqta py, ya'ni py qilamiz. Mana ko'rganingdek bu yerda o'zini iconi ham, ya'ni iconsi ham hosil bo'ldi. Uni enterda bosgan bo'lsak, mana ko'rganingdek bizga Python faylini yaratib berdi. Tak, bizga shunday Python faylini yaratib berdi. Xo'p. Endi qaranglar. Bunga nimaga kiramiz? Tak, kichikroq qilaylik. Pastga tushiring, mana oddiy kiradigan bo'lsak, mana ko'rganingdek bizga mana rабочий stolning ichida ham faylni yaratib berdi. Xo'p. Endi kelinglar. Birinchi bo'lib dasturimizni yaratishimiz uchun biz ozgina muhitni sozlab olaylik. Ya'ni Visual Studio'mizni sozlab olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni biz turli xil kodlar yozayotganimizda shu kodlarimizni dastur Visual Studio tanishi uchun biz bitta modullari bor, shu modullarni ustolovga qo'yib olishimiz kerak bo'ladi. Buni ko'rib turganingizda mana pastda mana Dasturing turibdi. Shuni ustiga bosamiz. Bosganimizdan keyin aytib voice turibdi. Ya'ni inglizcha bo'lsa so'rish turadi. Ustiga misol Python deb bosalaring, bizga Pythonda chiqarib beradi. Mana xuddi shu narsani chiqarib beradi. Ma'lumda bu narsalar hammasi o'rnagan allaqachon. Sizlar bemalol mana shunda install yoki YOZAMIZ tugmasini bosib turib, bemalol ustolovga qo'yishlar mumkin bo'ladi. Tak, birinchisi shu. Misol uchun keyin balkim HTML o'rganishlar mumkin, CSS o'rganishlar mumkin, yoki JS, JavaScript. Endi xuddi shu yerdan HTML deb yana search qilib, o'shunaqa modullarini yoki CSS da modullarini o'rnatib olsa ham bo'lar. Ya'ni bu sizlar kod yozayotganlaringda sizlarni kodlaringni tezroq hamda unumli bo'lish uchun yordam beradi ekan. Tak, hop, cho'zib o'tirmaylik, shuni cho'zilib ketyapti darsimiz. Hop, modul o'rnatdik, biz fayl yaratishni ham ko'rdik. Endi kelinglar, birinchi bo'lib o'zimizni oddiy dasturimizni yaratib ko'raylik. Ya'ni hamma dastur yaratadigan print hello world. Ya'ni kelinglar, print mana. Biz haligi o'rnatgan Python modulimiz nimaga yordam beradi? Misol uchun, men nima dedim? PRI deb yozdim. Tayda chiqarib beryapti, "Sen print yozmoqchimisan?" deyapti. Oddiygina ustiga bosib qo'ygan bo'lsam, "Ha, men print yaratmoqchiman." Qavs ochib o'pamiz, hamda ichiga, qursning ichiga hello world deb yozamiz. Endi hello world so'zini yozdim. Buni oddiygina tevadagi mana shu icon, mana shu nimani bosadigan bo'lsam, tugmachani biz ko'rganingdek mana hello world degan so'z chiqdi. Tak что ko'rib turganimizdan tabriklayman, sizlarni dasturlashga birinchi qadamni bosdilaring. Umid qilaman, men bilan oxirigacha ketasizlar va bundan keyin qiziq darslar yana chiqadi, davom etadi. Sizlar kommentariyaga podдержка qilib narsalarni yozib tursalaring, bundan keyin yana zo'r videolar chiqarishga harakat qilib berib turaman. Xo'p, hello world so'zini chiqardik. Zo'r. Tak. Kelinglar. Endi nima qilamiz? Ha, yana bir narsa aytmoqchi edim sizlarga. Tak, hello worldni yozdik. Tak, bunga yana yozib ketsam bo'ladi. Yana print, yana misol uchun hello world, assalomu alaykum deb yana nima qilsam mumkin bo'ladi? Ishlatsalaring. Assalomu alaykum degan so'zlarimizni ham chiqarib beryapti. Xo'p, qaranglar. Misol uchun sizlar boshida o'rnatgan bo'lsalaring, buni bunday narsa bo'lishi mumkin. Tevada mana u x yonida bir nuqta tumalaq oq narsa chiqib turishi mumkin. Bu nimani anglatadi? Ya'ni siz dasturingiz saqlanmagan degan ma'noni anglatadi. Buning uchun nima qilasizlar? Oddiygina tevaga kirasizlar. Ya'ni sizlarda manual o'zi turgan bo'ladi. Ya'ni bitta nima bo'ladi? Mana shu bo'limida tak o'ta qatta bo'lishi mumkin. Так, сохранить рабочий мозг. Tak, bapta bilmayman, makta yo'q ekan. Menimcha, makta u avtomatik o'zi sahnaga chiqib ketaverar ekan. Agar sizlar Windows yoki Linux ishlatgan bo'lsangiz, albatta birinchi bo'layotgan bo'lsangiz shu auto save degan bor, avtomatik saqlaydi yoki auto save bo'ladi. Shuni bosib qo'ysangiz, shu ha deb Ctrl S qilib dasturlarni saqlab yurmaysizlar, o'zi avtomatik saqlab boradi. Tak, sizlarda hozir savol tug'ilishi mumkin bo'ladi. Bu oddiy hello world, assalomu alaykum so'zlarni chiqardik. Bizga nimaga yordam beradi? Nima qilishimiz mumkin bu bilan degan savol bo'ladi. Bu любой odamda bo'lishi mumkin. Qaranglar, sizlar sabrli bo'lib birga qilib ketaveraylik shu yoqqacha.
Agar dasturlash sizga bo'lsa, olib ketasiz oxirigacha, sabrli bo'lsangiz olib ketasiz. Bu dasturlash faqat sabrli insonlarga tegishli, ya'ni o'tirib bir narsalar yozib, shunaqa. Aytadiki, bu taqdir, ya'ni siz shunaqa qora oynada ishlab o'tirishingiz bu taqdir balkim, ishlab o'tirasiz balkim, shunaqa qilib. Ular shu boshlanishiga shunaqa bir oddiy bir narsalar chiqarib o'tamiz. Keyin kelajakda shu Google'ga o'tamiz. Google'ga o'tib backend va hokazo o'sha narsalar qilib o'tamiz. Ya'ni visual tomonga o'tamiz, ya'ni grafika tomonga. Boshlanishida shunaqa bo'ladi. Tak что siqilmanglar, давление bo'lmanglar. Agar so'kkanang kelsa, mani kommentariyaga tushinglar, bu narsalarni so'kib tashlanglar. Xullas shu bugungi hammaga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi darsda xudo xolasa variable, ya'ni o'zgaruvchilarda ko'rib o'tamiz. Video yoqqan bo'lsa like, podpiska yoki dislike farqi yo'q, bosinglar. Podдержка uchun rahmat. Kimda kim dasturlashni yangi o'rganayotgan bo'lsa, shunga adib yuborib qo'yinglar. Bu kanal uchun, men uchun foydali bo'ladi. Pastaqchinida YouTube, Instagram, Telegram o'tinglar, gaplashamiz. Muammolar bo'lsa gapiringlar, yechamiz, hal qilamiz. Xullas, hammaga rahmat. Sizlar bilan Timur. Goodbye.